B2 va undan yuqori xorijiy til bilish darajasiga ega fuqarolarga xalqaro IT sertifikatlarini olish xarajatlari to'liq qoplab beriladi. 1 million dastur loyihasining navbatdagi bosqichi sifatida xorijiy nufuzli ta'lim muassasalarida IT yo'nalishidagi onlayn o'quv kurslarida ta'sir olish imkoniyati yo'lga qo'yiladi. 2023 yil 1 oktyabrdan B2 va undan yuqori xorijiy til bilish darajasiga ega fuqarolar tomonidan tegishli yo'nalishlarda xalqaro IT sertifikatlarini olish xarajatlarining 100% qismini qoplab berish joriy etiladi. Bitiruvchisi IT xizmatlari ekspert qiluvchi IT park prezidenti bo'lgan kompaniyalarga ishga joylashgan nodavlat o'quv markazlariga har bir bitiruvchi uchun BHMning 75 baravarigacha, nogironligi bo'lgan yoshlar uchun esa 105 baravarigacha bir martalik subsidiya ajratish yo'lga qo'yiladi.